Davlatimiz rahbarining shu yil 12-aprelda imzolangan qishloq xo'jaligi korxonalari dala chetlaridagi yer maydonlarida mahsulot yetishtirish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash bo'yicha keng ko'lamli ishlar boshlab yuborilgan. Hozirgi lavha xuddi shu mavzuda. Davlatimiz rahbari dala chetlarida mahsulot yetishtirishni ko'paytirish haqida ilk bor 23 mart kuni qishloq xo'jaligi masalalari bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishda topshiriq bergan edi. Shundan so'ng tegishli tashkilotlar tomonidan xatlov o'tkazilib, 60 ming gektarga yaqin dala chetlaridan to'liq foydalanilmayotgani aniqlangan. Hisob-kitoblarga ko'ra, bu maydonlardan unumli foydalanish orqali 337 ming tonna qo'shimcha mahsulot olish imkoniyati mavjud ekan. Prezident qarorida quritish sexi va sovutgichli omborxonalarni xarid qilishga fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan 50 milliard so'm mablag' ajratilishi belgilangan. Fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan joriy yilda dala chetda yetishtirilgan mahsulotlarni saqlash, qayta ishlash va uni sotish tashkil qilish maqsadida kichik hajmdagi sovutgichli omborlar tashkil qilish, quritish liniyalarini xarid qilish maqsadida oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida 14% 7 yil muddatiga 3 yillik imtiyoz davri bilan imtiyozli kreditlar ajratilishi rejalashtirilgan. Buning natijasida qishloq xo'jaligidagi o'sha dala chet maydonlarda mavjud bo'lgan 60 ming gektar yer maydonida samarali foydalanish tashkil etiladi, oziq-ovqat xavfsizligi ta'minlanadi va mutaxassislar hisob-kitobiga asosan 337 ming tonna qishloq xo'jalik mahsuloti mana shu yerlarda yetishtirilishi ta'minlanishini rejalashtirmoqda. Izlagan imkon topadi. Ayniqsa qishloq xo'jaligida bunday samarador yechimlarning ilgari surilishi nafaqat narx-navo barqarorligini saqlash, balki bozorlar to'kinligi hamda iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashga ham katta hissa qo'shadi.